Assalomu alaykum, bizani kuzatib boruvchilar. Katta ittifoqga keldi. Juda chiroyli, ikkita yonma-yon qurilgan hovli ekan. Xo'p. Hovlimiz 2,5 sotuvdan iborat. 6 xona, oshxona, oshxonaning tagi podval qilingan ekan. Yangi ta'mirdan chiqqan, ikkinchisi Malarka holatiga tayyor qilib tayyorlangan ekan. Narxi 2 xil. Bittasi qimmatroq deymizmi, bittasi arzonroq deymiz. Ko'rib turibsizlar, hovli oppoqqina qilib qilingan. Bu yerda oshxona qismimiz va tagi podval. Xo'p, azizlar like bosishni unutmanglar. Podpiska qilishni unutmanglar. Kuxnamiz kattagina. Ko'rib turibsizlar, juda ham chiroyli. Abo'ylar ham yaxshi. Did bilan tanlangan ekan. Bu yog'imizda zalga kiradigan oddiy bitta eshik bor ekan. Masalan, endi ofisdan kiradigan eshikdan ko'rsataman. Darvozadan kirishimiz o'ng qo'limizda ofis uyiga kiradigan eshik. Kirganimizda zal, yotoqxona, ikkinchi etajga tushib ketadigan zinamiz bor. Va sanuzel. Hop. Zal qismimizdan boshlaymiz. Zalimiz kattagina. Bu boyi ko'chadan ko'rsatgan eshigim bo'ladi. Lustralar ilingan, mebel texnikani olib ketdi. Yashirilgan joy ekan. Uyimiz juda zo'r. Menga shaxsan o'zim yoqdi. Ko'p uyliga boramiz. Bu did bilan yaxshi qilingan ekan. Bu yerda o'tirsam o'zim birinchi qavatdagi duchov kabina qilingan ekan. Va birinchi qavatda yotoqxonasi ota-onalar uchun qilingan ekan. Ko'rib turibsizlar, uy juda ham chiroyli. Endi ikkinchi qavatga ko'tarilamiz. Ikkinchi qavatda 4 xona, bitta zal, 3 yotoqxona qilingan ekan. Ko'rib turibsizlar, lustralar qandillarning juda chiroyli kelingan ekan. Hozir chiroq yoqamiz. Hamma yonini yorug' qilib ana bitta ko'rsataman. Bu yog'imiz zal. Hop, bu yog'imiz yotoqxona. Mana lustramiz, qandilimiz. Va bu yerda yotoqxona, sanuzel. Bu yotoqxonamiz detskiy qilinadigan yotoqxona ekan. Mana chiroyli qilingan. Va bu yog'imiz Opsi sanuzel ikkinchi etajiga. Bu yog'imiz ikkinchi qavatda yotoqxonasi. I bu yotoqxonamiz roditelskiy, sabab ichida sanuzel bor ekan. Hamma joyda lustralar jaluziyli ilingan. Bu yotoqxonamiz ichida sanuzel. I bitta ikkinchi qavatda bitta zal qismimiz qoldi. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, bizda xuddi shunaqa reklama asosida reklamalarimiz bor. Telefon raqamini shartlarini tushuntiraman. Lustralar ham did bilan tanlangan, jaluziyga moslashtirib. Hop, azizlar, eslatib o'taman, katta ittifoq, Nazarbek katta ittifoq. 2,5 sotix, 2 yonma-yon, bittasi kapitanning 100% remontdan chiqqan, bittasi malarkaga tayyorlanib qo'yilgan holatda. Bittasi narxi, bu tayyor uyimiz narxi 160 ming startiga so'ralyapti. Ikkinchisi narxini opsiyonida yozib qoldiraman, ko'rasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishguncha.